Diqqat aholiga ogohlantirish. Endi shunisi yetmay turganda, mamlakatda dahshatli kasallik aniqlandi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling. Qozog'istonda odamlar orasida Sibir yarasi aniqlandi. Ma'lum qilinishicha, Qozog'istonning Jambil viloyatida kuydirgining laboratoriya tomonidan aniqlangan 4 holati aniqlangan. Ushbu kasallik veterinariya ko'rigidan o'tmagan chorva mollarini so'ygan insonlarda aniqlangan deyiladi ma'lumotda. Aziz vatandoshlar, 5 vaqt namozni mustaqil ravishda o'rganishni xohlaysizmi? Endi bu ovozli ustoz joy namoz bilan umuman muammo yo'q. To'lovni mahsulot qo'lingizga yetib borganda qilasiz. Hozirroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling va bepulga konsultatsiya oling.